Otang xursand bo'lganni ko'rib birinchi qadamingni. Hozir qara endi yurishingni, bir tiyin qilding xursandchilikni. Kech bo'lmasdan to'xtat bu ishingni, erkak buvi, ko'tar shimingni. Yoshing 35dan o'tib o'ynayapsan qum. Buni oxiri dor, suitsid или gum. Oxirgi eshik bo'lmasidan balkon, форточка dan qoch, вариант million. Мигалка ni yoqib surib o'tib ketyapti vaqt. Штрафплощадка da omad, svetoforda baxt. Sarumiga ishida nima qilishini bilmay qotib, Shijot пешеход dan o'tolmaydi unida. Bip bip signal chaladi, kayf safo. Atrofda hammani o'ziga qaratgan bu balo. Sakra kabrioletga, tuz, plastilin, alkogol, малолетка lar. Lekin hammasi временно olingan kreditga. Ответка sog'liq qiladi ответ ni. MIBdan kirib keldi shizofreniya bilan sirroz печени. Motor to'xtadi, kechindi. Qalasan toyma besh ol. Hech kim ko'rmasin, аккуратный bekitib ol. Mishqingni tortoy bola, hammasi hazil. Cho'mchagindagi oddiy российский рынок сил. Kecha xolam qutdilar, gaplarini tushunmadim yig'lagan tonda. Faqat sani ismingni eshitdim bir necha bora. Eh, gap yo'q sanga, chempion marafonda. Rahmatli otangni ketidan onaxon endi go'rga. Kecha ko'rinmading Samirani janozasida. Bir kun oldin ko'ruvdim surib qolganingni podyezidan. Ekspertiza xulosa передоз ekan. Dugonasi sani SMSingni o'chirib yuborgan ekan. Mehmon qilaman, kelyapman deb yozuvmiding? Откачать qilolmaganingdan qochib ketuvmiding? Bilasanmi, грязи bolalar endi yetim. Sanga SMS keldi, qara, onang o'tib qopdilar. Osmonlarda qiladi parvoz, foydasiz noligan ovoz. Foniy dunyodan qaytib kelmaydi, bu bir kam dunyo, keyingisi abadiydir. Osmonlarda qiladi parvoz, foydasiz.